Biz Hanafi mezhabidagi ulamolarimiz aytgan gapga ergashamiz. Nimaga? Biz ijtihod qilingan masalalarda yana qaytadan ijtihod qilishlik davosiga bugun da'vogar yo'qligini bilamiz mana bu masaladan keyin. Da'vogar yo'q. Masalan, sizga bitta soddaroq bir misol keltiray. Savdogarsiz. Savdogarsiz. O'zbekistonda. Deylik, Leonardo da Vinci'ning Mona Lisa degan asari, original asari turibdi. Shuni narxi 1 million dollar dedi bittasi. Siz bilasizki, Leonardo da Vinci'ning Mona Lisa asari qayerda turganligini. Uni original ya'ni kartinkasi O'zbekistonda yo'qligini. Lekin bir kishi da'vo qilyapti. Da Vinci'ning asari menda deyapti. Yolg'on u. U da'vo yolg'on. Da'vo yolg'on. Bu asar o'sha muzeyda aniq original tarzda turibdi. Qolganlari yolg'on. Ana shu yolg'onni bilganingizdan keyin ko'r-ko'rona siz O'zbekistonga pul tikmaysiz, ya'ni bu masala bo'yicha. Masalani qiyosiy ma'noda bugungi lug'at bilan tushuntiryapman. Bugun bir kishi men rojih marjuh masalasiga haqliman deb da'vo qilsa, rojih marjuh masalasiga bu da'vogar haqli emasligini bilganingizdan keyin uning bu gaplariga ko'r-ko'rona ergashib ketmaysiz. Bu bilan o'zingizni, diningizni, amalingizni, ya'ni dinga bo'lgan amalingizni, atrofingizda sizga quloq solgan odamlarni qutqargan bo'lasiz. Agar bilmasangiz, Mona Lisa O'zbekistonda ekan 1 million dollarga olsam, tashqarida 70 million dollar turadi, 100 million dollar turadi. Masalan uchun 1 millionga olib chiqib sotaman deysiz, 1 million qarz havola olib O'zbekistondagi bitta mashinnikka to'laysiz, ko'chaga olib chiqsangiz 60 dollar turgan bo'ladi u kartinka. Nima bo'lasiz? Ya'ni sizni uxlatishgan bo'ladi. Bu men moddiy jihatini misol qilyapman, odamlar to'g'riroq tushunsin uchun. Endi buni din masalasida, bir kishi da'vo masalasida, men bu masalalarda rojih marjuh qila olaman degan odamga ishonsangiz, xuddi tijoratda yolg'onchi mato sotayotgan odamga ishongandek chuv tushasiz. Kasotga uchraysiz.